Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Boshlangan yangi kuningiz barakatli bo'lsin. Sihat, salomatlik, iymon doimo hamrohingiz bo'lsin. Bu voqea ko'p yillar oldin men bilan ro'y berdi deb boshlaydi gap boshladi suhbatdoshimiz. Turmush o'rtog'im bilan to'ydan so'ng o'zimiz alohida ro'zg'or bo'lib, hovlini uyiga ko'chib o'tdik. Biz juda baxtli hayot kechirar edik. Bir-birimizga mehrli va bir-birimizni telbalarcha sevar edik. Yozning jazirama kunlaridan bir kuni turmush o'rtog'im ishda bo'lib, men uchun esa dam olish kunida ayvonda kresloga suyangan holda biroz mizg'inman. Ko'pincha men hadeb tush ko'ravermas edim, ammo o'shanda men g'alati tush ko'ribman. Go'yoki men o'sha joyda yotgan emishman-u, shu payt menga yaqinlashib bir erkak kishi kelayotganini ko'rdim. U juda g'alati ko'rinishda edi. Baland bo'yli, ozg'in, ranglari oppoq, uzun sochli, jiddiy va biroz g'amgin nigohli edi. Meni yonimda keldi-da, uyimizning yonida o'tib ketgan katta yo'l bo'lib, qo'lini ko'cha tomonga cho'zib, nimalarnidir ko'rsatmoqchi bo'ldi. Men o'sha tomonga qaraganimda, burilishda avtobus ko'rindi. Uning shu zahoti kutilmaganda o'rnimdan turdim-da, uning izidan jo'nadim. Avtobus bilan barobar uchib borar edim, uzoq yo'l yurdik. Bir payt avtobus kutilmaganda birdaniga burilib to'xtadi. Odamlarning ko'pidan avtobus bir tomonga qarab ag'darila boshladi. Avtobus oynalarining sinishi, metallarning taqqillash ovozi va odamlarning qiychuvlari eshitila boshladi. Bir payt tushimda yuragim qattiq urib, dahshatdan uyg'onib ketdim. O'sha men tasvirlagan odam yonimda turar edi, meni xuddi shu holatda qo'lini cho'zib yo'l tomonni ko'rsatdi. Bu safar men xayolan o'sha manzarani ko'z oldimdan o'tkazdim. Odamlarning baqirishlari ko'z oldimdan namoyon bo'layotgan edi. Shunda o'sha g'alati odam lablari qimirlamasdan ikki marta takrorlangan hodisa albatta uchinchi marta ham ro'y berishi mumkin dedi. Bu safar haqiqatdan ham qo'rquvdan uyg'onib yonimda hech kim yo'q edi. Qo'rqib uyg'onganimda a'zoyi badanim dag'-dag' titrar edi. Ko'zimda yosh paydo bo'lgan edi. Kunning qolganini tushimda ko'rgan narsalarim haqida o'ylash bilan o'tkazdim. Hech tushuna olmas edim. Bu oddiy tushmi, oldindan ko'rish mumkinmi, yo oddiy bir holatmi? G'alati odamning aytgan so'zlari hech xayolimdan ketmas edi. Kechga yaqin turmush o'rtog'im ishdan keldi. Ammo men tushimda ko'rgan holatni gapirib bermasimdan oldin, bilasanmi, meni kelajakdagi faoliyatimda katta rol o'ynaydigan ish uchun xizmat safariga jo'nayapman. Mana ko'rasan, shu safar, shu xizmat safari orqali ishlarim yana ham yurishib ketadi dedim. Allohning o'zi qo'llasin, doim barakasini bersin. Qachonga ketyapsiz dedim. Xudo xohlasa ertaga avtobusga bilet olib keldim dedi. Men bu xabarni eshitib dong qotib qoldim. Biroz o'zimga kela olmasdan turdim. Bilmadim o'sha voqea yana esimga tushib ketdimi. Bir payt turmush o'rtog'im, tinchlikmi, nega ranging oqarib ketdi? Mazang yo'qmi deya xavotir olib so'radi. Men javob bermaganligim sabab meni yelkamdan silkilayotganda o'zimga keldim. Men o'sha tushimga kirgan g'alati odamning gaplarini endi tushunib yetgan edim. Mening tushimda ayon bo'lgan voqeadagi avtobus turmush o'rtog'im bilet olgan avtobus ekanligi aniqligini bildim. Bilaman, avvalo Xudo asrasin, lekin baribir xavotir oldim. Iltimos, avtobusda emas, poyezdda boring o'sha xizmat safariga, iltimos deya yalina boshladim. Nimaga xavotir olasan? Axir avtobus tinch-ku dedi. Yomon tush ko'rdim, xavotir olayapman deya bir balo qilib poyezddan ketishda ko'ndirdim. Bilaman, avvalo Xudo aytgani bo'ladi. Bandasi hech narsa qila olmaydi, lekin baribir ko'nglim g'ashligi bois qo'rqib ketgan edim. Shu bilan birgalikda Xudodan eson-omon borib kelishi uchun sajda qilib duo qildim. Ertasi kuni turmush o'rtog'im poyezdda xizmat safarida jo'nadi. Hamma narsalarni tayyorlab berdim. Xuddi shu kuni kechga yaqin yangiliklarni ko'rib tursam, turmush o'rtog'im
bilet olib kelib qaytargan o'sha avtobus yarim yo'lda avtohalokatga uchrabdi. Aytishicha, katta tezlikda boraverib noqulay burilishda avariya bo'libdi. Avtobus ichidagi ko'p yo'lovchilar tan jarohat olishibdi. Ikkita yo'lovchi halok ham bo'libdi. Men bu xabarni eshitdim, dong qotib qoldim. Bechora odamlar, lekin meni turmush o'rtog'imni Xudoning o'zi tushunda ayon qilib, uni bu balodan asrab qoldi. Bir payt telefonim jiringlab qoldi. Olsam turmush o'rtog'im. Salom, hozirgina yangiliklarni ko'rdim. Xuddi men bilet olib, keyin seni gaping bilan biletni qayta bergan avtobus yarim yo'lda avtohalokatga uchrabdi. Men sening tushingda ishonmagan edim. Rahmat senga meni bu noxushlikdan qutqarib qolganing uchun, deya gapirdi. Men esa hech narsa deya olmas edim. Faqat Xudo o'zingga shukr, boringa shukr, deya shivirlab iltijo qilar edim. Gap so'zsiz Allohga shukr bo'lsin. Yaratgan egam o'zi asrasin har bandasini. Agar Xudo asrayman desa, har qanday yo'l bilan ham oldindan ayon qilar ekan. Alloh barchamizni o'z panohida asrasin. Mana bu ayolimiz, bu İnsan bana öz tüşüleri de Allah da Allah bir farıştalarını yuvarım ben. Bu insanı bana oğlumdan asrap kal. Yine bir bora ekran ortada görüşkünce hayır, sağ, salamet olayım. Like ve paylaşırsa basıp koyasla ve kamin tarayı öz fikrinizin kaldırırsa degen umut tamam.